rossiya qandaydir ambitsiya bilan chiqsa g'arb qandaydir ambitsiya bilan chiqsa turkiya yoki yana qaysidir mamlakatlar eron misol uchun kechagi turkiy dunyoga tajovuz qilgan davlatlar bu rossiya federatsiyasi va xitoy xalq respublikasi komraor elita degani mamlakatni boyish manbai sifatida ko'radi endi milliy manfaat bor lekin u nimadan iborat bir ikki uch to'rt besh biz bilmaymiz rossiya va xitoyning bundan keyingi bizni integratsiyalashuvga bo'lgan harakatimizga munosabati qanday bo'ladi suv muammosi yechilmagan taranglashib boryapti bu integratsiyaga xalaqit beryapti masalan ikki ming <imitation> yetmishinchi <imitation> yilga borib yoki ikki ming bir yuz o'ninchi yilga borib millatning markaziy osiyoning taqdiri qanday bo'ladi lekin aslida bu yordamni orqasida nima turibdi milliy manfaatlarni aks ettiradigan elitani shakllanmaganligidanda va xitoyning dunyoga taklif qilayotgan siyosiy modeli bu aslida qo'rqinchli model na o'sha moskvadagi bayonot na sandagi bayonotga markaziy osiyo respublikalari birortasi ham reaksiya bildirgani yo'q markaziy osiyoni geosiyosiy bir tomondan ohista ikkinchi tomondan mustahkam nazorat qilish ularning strategik manfaatiga kiradi buni hamma tushunadi aslida assalomu alaykum markaziy osiyo doimo dunyoning yirik kuch markazlarining diqqat markazida bo'lib kelgan 2018 yildan o'zbekiston tashabbusi bilan mintaqaning integratsiyalashuv jarayonlari yana jadallik bilan boshlandi biroq mintaqa davlatlarida bu borada ba'zi bir suskashliklar ham yo'q emas demak bugungi mavzuyimiz markaziy osiyo davlatlarida mintaqaviy integratsiya masalasi va biz bugungi mavzuni siyosatshunos ekspertlar kamoliddin rabimov zokir usmonov va nargiza opa umarovalar bilan muhokama qilamiz xush kelibsizlar bugungi suhbatimiz mavzusi markaziy osiyoning barcha davlatlari uchun muhim va qaysidir ma'noda bir og'riqli mavzulardan biri desak bo'ladi chunki markaziy osiyo respublikalarini integratsiyalashuvi bu hozirgi jarayon emas bu ancha avval ham bir o'n yillar oldin ham bu bo'yicha harakatlar qilingan va asosiy muammolar sifatida mana shu iqtisodiy o'sishdagi tafovutlar yoki tashqi siyosatdagi vektorlarning xilma xilligi deyiladi yoki bu yerda yana ba'zi bir chegaraviy muammolar aytiladi shu kabi ziddiyatlar tilga olinadi mintaqadagi integratsiyalashuvni nega o'tgan o'n yilliklarda amalga oshirishning imkoni bo'lmadi yoki juda sust suskeshdi ya'ni bunda mintaqaviy va global omillar qaysilar haqiqatdan ham judayam dolzarb shu kecha kundagi mavzu ko'tarilyapti bugungi suhbatimizda to'g'ri ta'kidlab o'tdingiz integratsiya mintaqaviy integratsiya jarayoni bu yangilik emas garchi ikki ming o'n oltinchi yilda o'zbekistonda hukumat almashgani bilan almashish asnosida o'zbekiston dunyoga ochilishni boshladi va tashqi siyosatni asosiy ustuvor yo'nalish sifatida markaziy osiyoni e'lon qildi va o'sha paytdan boshlab markaziy osiyo davlatlarini barchasi bilan strategik sheriklik munosabatlar o'rnatildi yigirma ikkinchi yilda bilamizki qozog'iston bilan hatto ittifoqchilik munosabatlari to'g'risidagi shartnoma ham imzoladi va ne, bu integratsiyani ikkinchi vektori deb atagan bo'lardim ikkinchi to'lqini deb atagan bo'lardim aniqrog'i uni birinchi to'lqini sovet ittifoqi parchalangandan so'ng to'qsoninchi yillarda agar esingizda bo'lsa mustaqillikni dastlabki yillarida markaziy osiyo davlatlari anchagina og'ir ahvolga tushgan iqtisodiy jihatdan siyosiy jihatdan endi mustaqil respublikalar bo'lgan holatda o'zaro birlashib keyingi taqdirini birgalikda hal qilish va bir mintaqa sifatida <simus> osha maydonga kelish tashabbusi bildirlgan edi bu barcha respublikalar yakdilik bilan bu tashabbusni qo'llab quvvatlagan esingizda bo'lsa turkiston umumiy uyimiz degan shiorlar ham bo'lgan edi undan keyin bu jarayon institutsionallashdi uh, ya'ni uh, markaziy osiyo iqtisodiy hamkorlik uh, tashkiloti tuzilgan biz bilamiz afsuski bu tashkilot ikki ming beshinchi yilda uh, o'sha rossiya federatsiyasini uh, bu tashkilotga o'sha xayrixohligi asosida va keyinchalik yevroosiyo uh, iqtisodiy uh, tashkilotini tuzish asnosida o'tsas degan de o'sha markaziy osiyo hamkorlik tashkiloti tugatiladi afsuski va shu bilan o'n yilga integratsiya jarayoni muzlatildi deyishimiz mumkin mana ikki ming o'n oltinchi yildan boshlab bu jarayon yana tiklandi hozircha institutsialashmagan Uh, markaziy osiyo davlatlari har uh, <imitra> uh, <imitra> yili ikki uh, ming o'n sakkizinchi yildan boshlab uh, markaziy osiyo davlatlari rahbarlarining maslahatlashuv uchrashuvlarini o'tkazib kelyapti buni asosiy tashabbuskori o'zbekiston bo'lgan birinchi maslahatlashuv uchrashuv qozog'istonda uh, keyingilari mana o'zbekiston uh, birin ketin o'sha turkmaniston qirg'iziston va mana navbatdagisi sentyabr oyida dushanbe shahrida o'tkazishi rejalashtirildi Uh, albatta bu uh, uh, jarayonni uh, yana qaytadan uh, maydonga kelgani va tiklangani bu ijobiy hol lekin uni uh, suv osti uh, toshlari juda yam ko'p aslida uh, ekspertlar yaktir emas uh, masalan uh, markaziy osiyo integratsiyasi uh, umuman amalga oshmas jarayon uh, bu befoyda deydigan ekspertlar ham bor uh, markaziy osiyo integratsiyasiga okay, optimistik qarash bilan yondashuv yondashadigan ekspertlar ham bor masalan man ko'proq optimistman bu jihatdan chunki ko'ryapmizki bugungi kunda asosiy vektor <laughs> asosiy yo'nalish <laughs> bu iqtisodiyot <laughs> bo'lib turibdi va markaziy osiyo <laughs> davlatlari maslahatlashuv uchrashuvlarida ham iqtisodiy hamkorlikni chuqurlashtirish birinchi navbatda savdo hajmini oshirish masalasi ko'ndalang qo'yiladi va bu borada demak tizimli say harakatlar olib borilmoqda agar besh yil oldingi dinamikaga qaraydigan bo'lsak masalan o'zbekistonni o'zi tojikiston bilan umuman savdo hajmiga ega bo'lmagan chunki munosabatlar ancha tarang bo'lgan edi qirg'iziston bilan nihoyatda minimal darajada edi ko'proq qozog'iston bilan biz savdo ayirboshlash qilardik va keyingi besh yilda ikki ming o'n oltinchi yildan boshlab savdo hajmi yigirma foizdan ziyodga oshdi va masalan o'tgan yilni o'zida o'zbekiston markaziy osiyo davlatlari bilan savdo hajmini o'n yetti foizdan ziyodga oshira oldi ya'ni bu yetti yarim milliard dollar degani albatta daryodan tomchi agar boshqa savdo hamkorlari bilan biz dinamikani solishtiradigan bo'lsak lekin bu besh yil oldingi misol uchun yoki bir yil oldingi hatto ko'rsatkichlardan ko'ra ancha yuqori bu ijobiy holat qanday mexanizmlar evaziga erishildi bu bo'yicha manimcha bafurjak to'xtalib o'tamiz kelgusida lekin integratsiya jarayoni hozirgi kunda iqtisodiy kooperatsiya hisobiga yo'lga qo'yildi deyishimiz mumkin aniq markaziy osiyo davlatlari integratsiyasi deganda birinchi navbatda so bu nima beradi degan savolga javob topishimiz kerak edi iqtisodiyotda sinergeтический effekt degan narsa bor sinergetik samara agar biz misol uchun o'zbekiston alohida oddiy tilda tushuntiradigan bo'lsam o'zimiz harakat qilsak bir yilda yuz dollar topsak birlashsak bir yuz ellik topishimiz mumkin yoki ikki yuz undan ham ko'proqda samarasi kuchliroq bo'ladi bir o'zimiz rivojlanishimizdan ko'ra endi bu bundan tashqari mana integratsiyalashuvni asosida bir nechta maqsad qo'yganmizki integratsiyalashish iqtisodiy integratsiyani iqtisodiy ijtimoiy siyosiy turlari borda ko'proq imkon qadar shu iqtisodiyga urg'u bergan holda aytmoqchimanki nima muammolar bor qanday muammolar bor bugungi kunda mana juda ko'p ekspertlar ko'p fikr bildiryapti har xil turli xil fikrlar bor optimistik boya aytilyapt pessimistik ruhda muammoni ildizini bilishimiz kerak edi nima uchun nima degan qanday muammolar bor qanday to'siqlar bor chunki bitta narsani qarash kerak tarixga nazar qaraydigan bo'lsak sobiq ittifoqdagi markaziy osiyo respublikalari qo'shni bir biriga lekin iqtisodiy jihatdan bir biri bilan bog'liq deyarli bo'lgan emas deyarli bir biriga bog'liq aloqasi bo'lmagan rossiyaga bog'liq bo'lgan ukrainaga belarusga boshqaga mana bu birinchi muammoda Ha, qar, deyarlı, uh, bir biri bilan uh, deyarli aloqasi bo'lmagan yon qo'shni ha ssrda shunaqa narsa bo'lganki shunaqa tashkil qilingan bir biri bilan deyarli iqtisodiy bir aloqasi bo'lgan emas shu yevropa qismiga bog'liqligi bu birinchi masala ikkinchi masala asosiy qismi mayli endi qozog'istonni deb aytish qiyinku qozog'iston qirg'izistonni asosiy markaziy osiyo respublikalar xomashyo bazasiga aylantirilganda bu ham kooperatsiya murakkablashtiradi asos yo'q xomashyo agar texnologiya jihatdan rivojlangan bo'lsa edi bu boshqa bo'lar edi mana shu narsani biz bilishimiz kerak o'sha tarixga murojaat qiladigan bo'lsak a, keyin yana bitta narsa bu hnchi muammo bu juda katta tafovut agar o'sha yevropaga nazar soladigan bo'lsak yevropa ittifoqiga ulardagi jon boshiga tafovut juda katta emas ikki uch barobar zo'r bo'lsa fransiyanichu ellik ming oltmish ming bo'lsa yaimisi yayinmisi eng qolloq davlatniki o'n besh mingda o'n besh ming yigirma ming mana bular hammasi bu muammo o'shalarni biz bilishimiz kerakda muammoni ildizini bilsak yechish oson bo'ladi endi bu integratsiyalashuv deganda nima tez ketyaptimi boshqami shaxsiy fikrim shunday bo'ladiki so'nggi yillarda juda ko'p ijobiy natijalarga erishdik biz a, lekin bizni o'zbekistonni markaziy osiyo boshqa davlatlar imkoniyatlari doirasida emas doirasida judayam juda ham judayam past albatta bu to'g'risida yana to'xtalamiz kamoliddin aka ke mana shu vaqtgacha bo'lgan e, integratsiyaga bir to'siq bo'lgan muammolar qaysilar ya'ni mintaqaviy va global sifatda bu savolingizga keyinroq to'xtalaman lekin e, masalaning chuqurroq bir ildiziga qaraydigan bo'lsak e, davlatlar ham xuddi insonlarga ok o'xshaydi qachon insonlar birlashadi yoki o'zlarining ehtiyojlari taqozo qilganda yoki tashqi tahdid kuchayib ketganida mana shu masalada meni nazarimda muhim ya'ni mintaqa davlatlarining integratsiyasida muhim rol o'ynashi kerak bo'lgan masala bu o'zlik masalasi taxminan bir asr bir yarim asr oldin mintaqada bitta katta makro o'zlik va judayam ko'plab kichik bir o'zliklar mavjud edi ya'ni butun bir mintaqaning aholisi o'zini turkistonlik deb bilardi ya'ni u paytda o'zbek qozoq qirg'iz tojik degan o'zlik hali shakllangani yo'q edi milliy davlatchilikni bizda sovet ittifoqi shakllantirdi o'rtadagi chegaralarni sovet ittifoqi chizdi hmm, va va aynan milliy o'zlikni sovet ittifoqi bizda shakllantirdi ungacha ikkita aytganimdek katta makrouzlik hamma o'zini turkistonlik deb hisoblar edi va urug' aymoqchilik ya'ni insonlar aniq o'zining konkret urug'ini aytardi lekin u ham aralashuv bir jarayonda edi mana bugungi kunga kelib bizda milliy davlatchilik shakllandi buning ijobiy tomoni ham bor buning salbiy tomonlari ham bor o'tgan yili demak yozda o'zbekistonning o'sha qoraqalpog'iston hududida ziddiyatlar yoki zo'riqishlar bo'lganida qozog'istonning prezidenti to'qayev aytdiki bizning mintaqamizda hali millatchilik kayfiyati kuchli degan bir bayonotni berdi esingizda bo'lsa ya'ni qozog'iston jamiyati qirg'iziston jamiyati o'sha o'zbekistonning ichkarisida bo'layotgan munosabatlarga jamiyatning ma'lum bir qismi millatchilikdan kelib chiqib munosabatini bildirayotgan edi endi mana biz bugungi kundagi asosiy masalalardan bittasi mintaqaviy o'zlikni shakllantirish ya'ni biz o'sha bir yarim asr bir asr oldingidek markaziy osiyolik degan yoki turkistonlik degan o'zlikni shakllantirish buning uchun platforma bormi albatta bor ikkita katta yirik platforma bor mintaqaning barcha davlatlari islom diniga e'tiqod qiladi aynan bitta fiqhiy mazhabda ya'ni bitta fiqiy maktabda va dunyoviy davlatlarimiz bu tabiiy ravishda işte. lekin platforma sifatida o'sha islom dinining integratsion potensiali ijobiy rol o'ynaydi ya'ni biz buning uchun dunyoviy davlatchilikdan chiqib ketishimiz kerak emas mintaqaning barcha davlatlari huquqiy demokratik dunyoviy davlatchilikni bo'yniga olgan konstitutsiyalarga ko'ra lekin ayni paytda jamiyatdagi platforma ya'ni diniy o'zlik yoki diniy hissiyotlar va diniy qarashlar ijobiy ro'l o'ynaydi mana yevropa ittifoqi yaxshi misol bo'lishi mumkin lotin amerikasi yaxshi misol bo'lishi mumkin xuddi shunday bizda bu platforma bor ikkinchisi mintaqaning turkiyligi hattoki mana tojikiston ham bu sintez bir millat va sintez bir ıı, davlat deyishimiz mumkin xuddi shunday o'zbekiston ham ya'ni biz turkiy va forsiy dunyodagi o'sha ko'prik davlatlarmiz ya'ni o'zliklar nuqtai nazaridan bu ham ijobiy rol o'ynaydi va o'ynashi kerak va shundan kelib chiqib davlatlardagi jamiyatlardagi millatchilikning gradusini pasaytiradigan va integratsiyani parvarishlaydigan ma'lum bir o'zliklar va ma'lum bir demakki kayfiyatlarni shakllantirish zarurati kuchayib boraveradi endi demak qarang sovet ittifoqi parchalanganidan keyin davlatlar mana shu beshta respublika suverenitetga to'yinish davrini boshdan kechirdi ya'ni biz bu etapdan o'tishimiz kerak edi ya'ni davlatlarning hammasida u yoki bu shaklda izolyutsionizmga to'yindik ya'ni izolyitsionizm ya'ni aytdikki mana biz mustaqil bo'ldik biz endi bundan keyin suverenmiz va suverenitet doirasida o'zimizning muammolarimizni hal qilamiz degan bir davrni boshimizdan o'tkazdik va tushungan narsamiz shundan iborat bo'ldiki agarki biz integratsiyaga birlashuvga va hamkorlikka agarki e, yuz burmaydigan bo'lsak muammolarimiz borgan sari kengayib boraveradi globallashuvga kirganmiz butun dunyoda mintaqalashuv va globallashuv ketyapti ya'ni imkoniyatlarni birlashtirish yevropa ittifoqi nima uchun mana yevropa ittifoqidagi eng katta argumentlardan bittasi agarki biz birlashmasak imkoniyatlarimizni umumiylashtirmas ekanmiz biz bir tomondan xitoydan ikkinchi tomondan mana shunday davlatlar bor amerika qo'shma shtatlari tomonidan yutilib boraveramiz degan bir qarash juda yam kuchli albatta yevropa ittifoqi amerikaga nisbatan yaqinroq lekin aytaylik rossiya xitoy xalq respublikasi lekin ayni paytda amerika qo'shma shtatlarining aytaylik ma'lum bir loyihalari borki yevropa ittifoqini o'ziga bo'ysundirish yoki yevropa ittifoqini uh, o'ziga bog'lashga uh, qaratilgan loyihalar yo'q emas xuddi shunday markaziy osiyo davlatlari bu kichik davlatlar ya'ni bu yerda qaysi ma'nodaki aholini hammasini birlashtirganimizda sakson milliondan zo'rg'a oshamiz yonimizda demak rossiya federatsiyasi bir yuz qirq besh million deyiladi yoki xitoy xalq respublikasi bir milliard to'rt yuz million deyiladi va mana shu fonda biz yagona bir kuch bo'lishi uchun yagona bir iqtisodiy bozor bo'lish uchun va yagona bir iqtisodiy siyosiy va geosiyosiy qudrat bo'lishi uchun biz o'zimizni uh, hamkorlikdan boshqa ya'ni birlashuvdan integratsiyadan boshqa chora aslida mavjud emas rahmat lekin mana markaziy osiyo davlatlari agarda o'zlari birgalikda e, mustaqil iqtisodiy energetik va transport logistika habiga aylanishi mumkinmi agar mana shu jarayon yuzaga kelsa e, mintaqa davlatlari orasidagi raqobatda qandaydir e, bir biri bilan bo'linuvchi -bir -bir yoki birlashtiruvchi ajratuvchi sabablar yuzaga kelishi mumkinmi omillar kamoldin aka to'ppa to'g'ri ta'kidlab o'tdilar bundan oldingi masalan besh yil oldingi davrimizga qaraydigan bo'lsak ko'proq raqobatchi sifatida bir birimizga qaraganmizda xususan masalan o'zbekiston va qozog'iston o'rtasida to'g'ri sun'iy singdirilgan bo'lishi mumkin o'sha tashqi ekspertlar aktorlar tomonidan ko'proq bu masala nima chayqatilganda misol uchun o'zbekiston birinchimi lidermi yoki qozog'iston lidermi va hokazoda mana shunaqa bir qanaqadir ko'rinmas raqobat bo'lgan va sog'lom bo'lmaganda bu raqobat bu umuman hech narsaga asoslanmagan shaxsiy ambitsiyalarga asoslangan raqobat edi lekin bugungi kunda biz ko'proq bugungi integratsiyani farqli tomoni va menimcha muvaffaqiyatga olib boruvchi jihati shundan iboratki uh, biz uh, bugun bir birimizni to'ldiruvchi bir birimizga hamkor davlatlar sifatida qarayapmiz-da va mana shu narsa umumiy o'sha maqsadlarni mushtarakligini keltirib chiqaryapti masalan xabga aylanish masalasini oladigan bo'lsak transport logistika habiga aylanish masalasini markaziy osiyo davlatlari ikki uch yil oldin oldiga qo'ygan edi hatto e, ikki ming e, yigirmanchi yilda birlashgan millatlar assambleyasini birlashgan millatlar tashkilotining yetmish beshinchi bosh assambleyasida prezident mirziyoyev nutq so'zlagan edi markaziy osiyo mintaqasida Ə, transport logistika sohasida ya'ni o'sha markaziy osiyoni transport bog'liqligini ta'minlaydigan xalqaro mintaqaviy markaz tuzish tashabbusini ham bildirgandi buni tagida nima maqsad yotibdi aslida agar statistikaga qaraydigan bo'lsak jahon reytinglarida markaziy osiyoni transport bog'liqligi ko'rsatkichi oltmish foizdan oshmaydi bu judayam past ko'rsatkich hisoblanadi paradoksal holat markaziy osiyo judayam zich joylashgan biz chegaralarimiz demak bir birimizga juda yam yaqin va o'tmishda biz bitta aslida davlat bo'lganmiz lekin bizning transport bog'liqligimiz bir birimizdan shunchalik uzilib qolganki bu iqtisodiyotga ham o'sha integratsiyalashuv jarayoniga ham to'sqinlik qiluvchi asosiy omillardan biri sifatida qaralyapti va bejiz emas markaziy osiyo davlatlari bugungi kunda o'sha bir birini transport bog'liqligini ta'minlash bo'yicha tashabbus ko'rsatayotgani buni o'zbekiston ilgari surgani bilan aslida bu koordinatlashtirgan va muvofiqlashtirilgan jarayon hisoblanadi va o'sha markazni o'sha uh, markaz uh, tuzish g'oyasini uh, negizida aslida endi bundan buyon yo'lga qo'yiladigan transport logistika sohasidagi loyihalar shunday bo'lishi kerakki ular markaziy osiyoni ham o'zaro transport bog'liqligini ta'minlashga xizmat qilsin ya'ni bitta mamlakat o'z holicha ikkinchi mamlakat o'z holicha emas balki bir biriga muvofiqlashtirilgan holda bu jarayonni olib borsin yana boshqa muammolar ham bor masalan o'sha uh, uh, yagona sertifikatlarni mavjud emasligi yuk tashuvlarida yoki judayam o'sha uh, bojxona uh, uh, tizimini murakkablashtirilganligi mana shu bir qator osha ta, uh, uh, tariflar masalasi bor bularni yechish kerak va hokazo lekin Yani bar, e, tashq, tashqarad, yana bitta holat bor ichki intiluvdan intilishdan tashqari yana tashqaridan ham bunga juda judayam qulay e, vaziyat e, tug'ilyapti mana o'sha e, ukrainada urushlar urush harakatlari urush boshlangandan keyin ukraina krizisi natijasida biz bilamiz markaziy osiyo davlatlari juda judayam og'ir ahvolga tushib qolishdi chunki o'sha shimoliy transport yo'laklariga bog'liqlik kuchli edi rossiya orqali juda judayam ko'p yuklar o'tardi va endi buni diversifikatsiyalash masalasi o'rtaga e, qo'yildi xususan o'zbekiston o'zi ham bu tashabbuslarni ilgari surdi markaziy osiyo davlatlarini barchasi birgalikda o'ylay boshladi va mana shu holat markaziy osiyo davlatlarini markaziy osiyo mintaqasini aniqrog'i transport logistika habiga aylanishiga juda judayam qulay vaziyatni yuzaga keltirdi va mana shu vaziyatdan manimcha markaziy osiyo davlatlari anchagina unumli foydalanishni maqsad qilgan endi energetika sohasida oldingi yillarda bilamiz energetika masalasi bir necha krizislar bo'ldi markaziy osiyoda o'sha lokdaun holatlari bo'ldi va hokazo va mana shu narsalarni o'zi ham endi energetika sohasida ham jiddiy bosh qotirish fursati yetganligini manimcha ko'rsatdi markaziy osiyo davlatlariga bu bo'yicha tashkiliy masalalar anchagina murakkab albatta birdaniga masalan sovet davrida shakllantirilgan uzoq yillar davomida amalga amalda bo'lgan energiya tizimni birdaniga uzib mustaqil bo'lib qilib bo'lmaydi masalan bu energiya tizimdan tojikiston o'z vaqtida chiqib ketgan edi mana hozir qaytish masalasi qo'yilyaptida va bu narsa ham o'sha maslahatlashuv uchrashuvlarni kun tartibida turibdi turibdi manimcha vaqti uh, soati bilan yechiladi lekin bugungi kunda asosiy e'tibor baribir uh, yuqorida ta'kidlaganimdek iqtisodiy kooperatsiya masalasiga qaratilgan masalan uh, iqtisodiy manimcha ko'proq iqtisodiy xavfga aylanish uh, ya'ni bu yerda o'sha nafaqat siyosiy subyekt sifatida birgalikda harakat qilish balki uh, uh, самодостаточный deydi masalan o'zini o'zi ta'minlay oladigan o'zi mahsulot yetkazib bera oladigan xomashyo emas ha man qo'shilaman fikrlariga zokir akani xomashyo <laughs> hozirgacha ham iqtisodiyotlarimiz <laughs> hali xomashyodan <laughs> qutirgani yo'q <laughs> ya'ni сревая ekonomikadan biz hali ham qutirganimiz yo'q mana shu narsadan qochish va iqtisodiy kooperatsiyani mintaqani ichida iqtisodiy kooperatsiyani yo'lga qo'ygan holda masalan sanoat kooperatsiyasi asosida yoki qo'shma korxonalarni tashkil qilish asosida investitsion loyihalarni amalga oshirish asosida bu masalalar sekin astalik bilan yechimini topadi degan umiddaman <imitation> zokir aka mana shu holatda <imitation> mamlakatlarni <imitation> birlashtiruvchi <imitation> va qandaydir aytaylik ularga muammo tug'diruvchi ajratuvchi omillar ham yuzaga kelib qolishi mumkinmi bugungi kunda bilasizmi man o'sha markaziy osiyo davlatlar integratsiyasida bir necha yondashuvni bir ko'raman obyektiv subyektiv obyektiv bu bizga bog'liq bo'lmagan markaziy d va subyektiv endi o'zimizga bog'liq bo'lgan buni ham bilasizmi to'siq boya man bekor aytmadim xomashyoga asoslanganlik eng katta to'siq chunki bu necha yuz yillarda shakllangan narsada birdaniga bartaraf qilib bo'lmaydi o'sha boyagi man misol keltirishim mumkin yevropa ittifoqini oladigan bo'lsak integratsiya juda katta iqtisodiyot murakkabda ularni juda katta murakkablash mana agar men doim aytaman bir fikrim bor o'zimni kimgadir to'g'ri keladimi kimga markaziy osiyo davlatlari integratsiyasi ikkita yo'nalishda ketishi kerak o'sha boyagi chegaralar muammosi lekin chegaralar muammosi deyarli yechilyapti o'sha qirg'iziston bilan tojikiston bilan demasangiz deyarli yechilib evet. bo'lindi ha keyingi masala trans chegaraviy daryolar masalasi bu juda katta bir keskin o'tkir masala va transport logistika bir makoniga aylantirish masalasi buni ham hal qilsa bo'ladigan narsa a, a, boyagi asosiy yondashuv mani shaxsiy fikrim bu markaziy osiyo integratsiyasiga o'sha ikki ming sakkiz ikki ming nechinchi yillarda qozog'istonda harakat bo'lgan biz birlashtiramiz degan lekin bu amalga oshmagan sababi qozog'iston birinchidan chekkada joylashgan periферiageraf determinanta degan narsa bor keyn xomashyoga asoslanib ketdi iqtisodiyot endi buni markaziy osiyo davlatlari integratsiyalash uchun bizga bog'liq bo'lgan narsa subyektiv omil bu o'zbekiston iqtisodiyotini kuchaytirish kerak murakkablashtirish kerak jadallashtirish kerak eng katta muammo to'g'ri bizda hozir juda ancha yutuqlar ham bor diversifikatsiya masalasida iqtisodiyotda o'sha man misol keltiraman mana shvetsiya bilan finlyandiya savdo aylanmasi yigirma o'ttiz milliard dollar nimaga chunki murakkab iqtisodiyot o'zbekiston bilan qozog'iston savdo anmas besh milliard chunki asosiy boyagi xomashyo agar endi qarang biz o'zbekiston to'g'ri boyagi ishlar parallel ketaverishi kerak misol uchun o'sha integratsiyalashda transegar daryolar masalasi logistika masalasi Uh, lekin o'zbekiston va uh, eng asosiy uh, nima qiladigan narsa o'zbekiston iqtisodiyotini jadal rivojlantirish um, iqtisodiyotni murakkablashtirish agar o'zbekiston iqtisodiyoti hajmi oshib borsa hozirgi juda kichkinada sakson milliard bor yo'g'i uh, hajmi oshib boradigan bo'lsa iqtisodiyot o'zbekistonniki murakkablashib boradigan bo'lsa xohlaysizmi yo'qmi hamma davlatlar atrofida integratsiyalashadi kooperatsiya kuchayib boradi yevropa ittifoqini asosida har siyosiy bo'ladimi gsiyosiy ittifoqlar asosida iqtisod yotadi ha yevropa ittifoqini olsangiz biri dini protestant biri katolik biri pravoslavni roman german tillari turli xil lekin birlashyapti nima iqtisodiy endi yevropa ittifoqini oladigan bo'lsak kim birlashtiryapti degan savolga nima qilih germaniya markazida joylashgan o'ta murakkab iqtisodiyotga ega bo'lgan germaniya ana shu yevropadan biz ıı, andoza olishimiz kerak bugungi kunda shu markaziy osiyo integratsiyasini asosida agar o'zbekiston kuchaysa iqtisodiy jihatdan texnik texnlog jihatdan mani shaxsiy fikrim deyarli integratsiya masalasi hal bo'ladigan narsa bu juda bir katta bir lekin o'zbekistonni o'ziga bog'liq demoqchimanda ko'proq iqtisodiy jadallashish endi to'g'ri bir yilda ikki yilda bo'ladigan narsa emas bu narsa bor boyagi e, en, endi siz aytyapsiz transport logistika masalasida mana hozir nargiza aytdilarki e, bog'liqlik juda past chunki gegrafikiy determinata degan narsa borda belgilab beruvchi o'sha necha yuz yillar davomida markaziy osiyo bir boshi berk bir makonga aylanib qolganda dengizga chiqish buyog'i uch ming kilometr faqat rossiya orqali chiqilardi hozir eng yaqin pokiston afg'oniston bo'lsa ham ular ming kilometr temir yo'l yo'q endi mana shu agarda o'sha qirg'iziston orqali o'tadigan buyoq trans afg'on nimalar quriladigan bo'lsa markaziy osiyoni iqtisodiy geografik mavqei keskin o'zgaradi bu nimadan iborat dengizga chiqishga masofa keskin qisqaradimi jozibadorligi oshadi man bitta narsa keltirishim mumkin mana yaqinda o'zimizda uzum degan kompaniya bor besh mingga logistik besh ming ishchi o'rniga ega logistik markazini qurmoqchi vilde bei degan kompaniya quryapti bir yuz o'ttiz sakkiz millionga xitoy qurmoqchi andijonda toshkentda sirdaryoda bular juda katta loyihalar mana bular ertaga jozibadori oshadi logistika masalasida bir yagona bir makonga aylanish imkoniyatini yaratadi bu mana shu temir yo'llarni qurilishi o'zi integratsiyadan birlashuvdan maqsad nima degan savol ni qo'yishimiz kerakda faqatgina iqtisodiy integratsiya ya'ni bu farovonlikni oshirish dasturxonlarimiz mo'l ko'l bo'lsin degan masala men o'ylaymanki integratsiyaning yarim darajasi lekin integratsiyadan umumiy asosiy provard maqsad bu siyosiy va geosiyosiy to'laqonli birlik bo'lishi kerak chunki har qanday birlikning fundamentida zamirida xavfsizlik turishi kerak deb o'ylayman ya'ni qarang o'zbekistonning yoki markaziy osiyoning birinchi va ikkinchi savdo iqtisodiy hamkorlari bu nihoyatda qudratli bo'lgan kechagi turkiy dunyoga tajovuz qilgan davlatlar bu rossiya federatsiyasi va xitoy xalq respublikasi e, ya'ni biz iqtisodiy hamkorlik masalasida dunyodan uzila olmaymiz bu bizni manfaatimizga to'g'ri kelmaydi ya'ni bizning iqtisodiy manfaatlarimiz bilan geosiyosiy o'zligimiz va geosiyosiy mustaqilligimiz va aytaylik xavfsizligimiz o'rtasida ma'lum bir ziddiyatlar bor bu ko'rinib turgan narsa va integratsiyadan maqsad bu umumiy mudofaa bo'lishi kerak deb hisoblayman aslida ya'ni biz shu darajaga kelishimiz kerakki o'sha beshta respublika o'rtasidagi yashirincha va oshkora intrigalar minimum darajaga tushib o'rtadagi birlik hamjihatlik nafaqat davlatlar hokimiyatlar hukumatlar balki butun bir jamiyat darajasida o'rtadagi ziddiyatlar minimallashishi kerak lekin bugun aytish kerakki ziddiyatlar mavjud ya'ni jamiyatlar va xalqlar o'rtasidagi ma'lum bir tafovut yoki jarlik jarlik desa ham bo'lar balkim yoki ishonchsizlik darajasi mavjud bu borada qandaydir e, sotsiologik so'rovnomalar qandaydir tadqiqotlar olib borilishi kerak lekin masalan, jamiyatlarning ichkarisida u yoki bu ziddiyatlar bo'lganda mana shu jamiyatlarning e, munosabatini ko'rishimiz mumkin e, 2010 yilgi voqealar yoki mana qirg'iziston e, bilan tojikiston o'rtasidagi chegara e, to'qnashuvlari va boshqa bir voqealarni keltirsak hali biz integratsiya jamiyat darajasida integratsiyadan uzoqmiz o'tgan safargi suhbatlarda ham aytgandik mintaqaning birlashtiruvchi axborot maydoni mavjud emas mintaqani birlashtiruvchi va aytaylik qadriyatlar darajasida o'rtadagi o'sha ziddiyatlarni ko'rsatib beruvchi institutlar yoki muammolarni ko'rsatib beruvchi tadqiqotlar mavjud emas biz bilamiz kecha birga bo'lganligimizni lekin ayni paytda bugun o'sha etnik psixologiya yoki o'rtadagi ma'lum bir millatchilik kayfiyatlari yuqori ekanligini vaqt vaqti bilan ko'rib turibmiz va bu muammo meni nazarimda ya'ni qolaversa mana tashqi dunyoda aytaylik tashqi dunyoda u yoki bu mana ukraina urushi fonida mana davlatlarning pozitsiyasi bir biridan biroz farq qiladi yoki aytaylik asrning o'rtasiga borib yoki asrning ikkinchi yarmiga borganda dunyoning mutlaq qudratiga aylanadigan xitoyga nisbatan bizning strategiyamiz qanday bo'lishi kerak degan savolga na jamiyatlarda na hukumatlarda aniq bir javob mavjud emas yaqin yik xuddi shunday o'ylaymanki integratsiyaning asosiy maqsadi bu mintaqaning xalqlarning millatlarning va jamiyatlarning xavfsizligi bo'lishi kerak ya'ni faqatgina iqtisodiy emas iqtisodiy masalalargacha yechib borilyapti o'sha logistika masalalari o'rtadagi chegaralarning olib tashlanishi lekin biz asrning oxiriga borib umumiy platformada va yagona o'zlik asosida yagona bir qudratga yagona bir kuchga aylanishimiz kerak degan bir o'ylaymanki vazifa qo'yilishi kerak rahmat mana kamoliddin aka ham yuqorida aytib o'tdi va mana ikki ming o'n sakkizinchi yildan agar maslahatlashuv uchrashuvlari boshlanganini aytib o'tsak bular asosan o'sha iqtisodiy yo'nalishlarni qamrab olyapti va yana qanday mexanizmlarni ishga solish kerak bu yo'nalishlarda masalan yuqorida kamoldin aka aytib o'tdi umumiy bir axborot makoni sifatida bir misol keltirdi matomiki kamoliddin aka xavfsizlik masalasini mavzusini ochgan bo'lsalar shuni davomi sifatida aytmoqchi edim haqiqatdan ham masalan shaxsan man hozircha biz markaziy osiyo davlatlarini integratsiyasida e'tiborsiz qoldirayotgan jihatlardan bittasi aynan qudratli qo'shnilarimizga qo'shnilarimiz bilan munosabatlarni qanday quramiz yaktalik bormi yagona pozitsiya shakliga egami yo'qmi masalan xavfsizlikni oladigan bo'lsak mana xitoy joriy yilda xitoyni o'sha markaziy osiyo davlatlariga davlatlari bilan munosabatlarni alohida strategiya asosida olib boradi buni hamma biladi lekin joriy yilda xitoyni faolligi nihoyatda oshdi biz bilamiz birinchi marotaba birinchi marotaba endi o'sha onlayn offlane formatda siyan shahrida markaziy osiyo va xitoy davlatlari rahbarlarining sammiti bo'lib o'tdi va bu yerda juda ham e'tiborli bitta bayonot bayon berdi ha si zi xitoy xalq respublikasi raisi u aytdiki biz markaziy osiyo umuman olganda uni ritorikasi shundan iborat dediki biz markaziy osiyo respublikalarini xavfsizligini ta'minlash ularni tashqi tahdidlardan xususan o'sha rangli inqiloblarni bo'lmasligini ga o'sha kafil bo'lamiz bol, degan bir mazmundagi bayonot berdi aslida bu uh, ritorika bundan oldin bir, bir muncha ald, vaqt oldin uh, joriy yilning mart oyida si zpin moskvaga tashrifi doirasida uh, moskva uh, rossiya federatsiyasi hamda xitoy xalq respublikalari prezidentlarining qo'shma bayonotida ham xuddi shunday ritorika yangragan edi va mani <manyana> ajablantirgan narsa shu paytgacha na o'sha moskvadagi bayonot na syandagi bayonotga markaziy osiyo respublikalari birortasi ham reaksiya bildirgani yo'q birortasi ham bu narsani ha bizga ma'qul biz qo'shilamiz yoki yo'q biz suveren davlatlarmiz o'zimizni xavfsizligimizni o'zimiz ta'minlaymiz biz, biz, biz mustaqil siyosiy subyektmiz degan bir qarashni ham ilgari surgani yo'q ya'ni jimjitlik bu jimjitlik mani masalan shaxsan tashvishga soladi ya'ni hatto ekspertlar ham nima deb o'ylashni bilmaydi hukumatlar bu narsaga qarshimi jamiyatlar qanday reaksiya bildiryapti masalan to'g'ri o'sha ekspertlar doirasida bu, bu masala ayni juda yam nima deydi absurd bir holat sifatida ham qabul qilingan masalan mani o'ylashimcha ham katta qudratli davlatlarni o'z öz o'zidan -öz mana shunday bayonot berishi mustaqil respublikalar mayli ular kichkina bo'lsin mayli ular kuchsizroq bo'lsin lekin baribir mustaqil respublikalarga nisbatan o'ziini qaramog'iga olishi o'zini himoyasiga qanotiga olishi bu juda judayam g'alati holat va bu narsaga biz munosabat bildirmasligimiz ham g'alati holat man kutgandim hech bo'lmaganda favqulodda bir qandaydir bayonot qilinadi yoki bo'lmasam endi kutyapman agar shu paytgacha jimjitlik saqlangan bo'lsa balkim o'sha sentyabrdagi maslahatlashuv uchrashuvlarida bu narsa ko'rib chiqiladi eng qiziq holat bilasizmi o'sha siandagi sammit judayam bir ko'tarinki ruhda yoritildi bir qanaqadir bir olamshumul voqea sifatida taqdim etildi mana markaziy osiyo respublikalariga mana shuncha qarz beriladi shuncha yordam ko'rsatiladi shuncha investitsiya kiritiladi lekin aslida xitoy o'zini masalasini yechyapti o'zini masalasini yechyapti va yana bitta savol tug'iladida Madamiki xitoy bundan keyin markaziy osiyoda o'zini ta'sir kuchini nafaqat iqtisodiyotda mana bugungi kunda endi xavfsizlik masalasida ham kuchaytirar ekan markaziy osiyo respublikalarini integratsiyasi nima bo'ladi bu bizning integratsiyamizga to'sqinlik qiladimi yoki yo'qmi sekinlashtiradimi yoki yo'qmi chunki tarixdan biz bilamiz yuqorida men ta'kidladim nima uchun birinchi to'lqin tugatildi nima uchun barbod bo'ldi chunki markaziy osiyo mintaqalarini yeah. ichki masalalariga ichki uh, o'sha o'zaro maslahatlarga yoki uh, o'sha uchrashuvlarga boshqa davlat qo'shildi markaziy osiyo mintaqasiga oid bo'lmagan to'g'ri qo'shnimiz to'g'ri yaqin hamkorimiz rossiya federatsiyasi qo'shildi va bu bilan integratsiya taataq to'xtadi endi xitoydan ham xuddi shunday xavf bo'lishi mumkinmi yo'qmi xitoy masalan integratsiyaga soya solgan holda o'zini qanotini ichiga kiritishi mumkinmi markaziy osiyo respublikalarini yoki yo'qmi mana shu masala ham ko'ndarang turibdi manimcha bu siz yuqorida savol berdingiz nima to'sqinlik qilishi mumkin manimcha bu potensial xavf va buni potensial xavf sifatida biz qabul qilishimiz hamda bunga jiddiy tayyorgarlik ko'rishimiz kerak chunki markaziy osiyo respublikalari bir tomondan birlashishga harakat qilyapti ikkinchi tomondan qaysidir ma'noda juda ham qudratli davlatga xayrixohlik ham bildiryapti-da. ikki dvoyaka situatsiya deydiku ikki xil holat ya'ni bitta pozitsiya yo'q masalan qozog'iston o'zicha talqin qilyapti o'zbekiston o'zicha talqin qilyapti hamma eyforiyada bo'lib turibdi hozir xitoyni iqtisodiy imkoniyatlarini kengaytirishda markaziy osiyo respublikalarida lekin xavfsizlik masalasi bu shunchaki o'yinchoq emas shunchaki berib qo'yiladigan narsa emas va xitoy hatto bilasizmi buni bu siyosatini nafaqat bu ritorikani nafaqat markaziy osiyo respublikalariga nisbatan xitoy 2021 yilda boosta o'sha sammit bo'lganda Xi Jinping birinchi marotaba biz endi global xavfsizlik tizimiga mustaqil subyekt sifatida kirishga va mana shu xavfsizlik tizimida <imitation> ham o'zimizni <imitation> kuchimizni ko'rsatishga tayyormiz degan bayonotni berdi ya'ni ular qaysidir ma'noda global politsiya vazifasini ham o'tashni zimmasiga olyapti-da. bu juda ham katta jiddiy katta вызов nima deydi chaqiruv ha katta ambitsiya bu yeah. g'arb davlatlariga xususan aqshga ham qaratilgan albatta lekin biz bilishimiz kerak bu biqinimizdagi davlat ya'ni ular katta katta o'yinchilarga mana shunday ambitsiyalarini namoyon etayotgan ekan tushini ko'rsatayotgan ekan nimaga markaziy osiyo davlatlarini osonlikcha mana o'zini qanoti ostiga kiritishi mumkin va bu bizning manfaatlarimizga xizmat qilmaydi mana shu narsani tagidab o'tgan holatda holda o'sha savolingizga to'xtalsak maslahatlashuv uchrashuvlari mana shu uchrashuvlarda savdo iqtisodiy munosabatlar chuqurlashtirishga qaratildi lekin boshqa mexanizmlar bo'yicha mexanizmlar bu yerda to'g'ri ta'kidlab o'tildi avvalroq iqtisodiy kooperatsiya bo'yicha biz anchagina yaxshi yutuqlarni qo'lga kirityapmiz endi natijalarni aniqrog'i masalan o'zbekiston o'tgan yili cho'lpon otadagi maslahatlashuv uchrashuvlarida prezident o'sha chegara oldi savdo zonalarini tashkil etish etaylik degan chaqiriq bilan chiqdi va bu narsalar bir yil ichida uchta respublikalar uchta respublika qozog'iston tojikiston hamda turkmaniston bilan biz chegara oldi savdo zonalarini tashkil etishga kirishdik qozog'iston bilan hatto bu sanoat kooperatsiyasi xalqaro markaziy osiy sanoat kooperatsiyasi xalqaro markazini tashkil etish haqida gap ketgan Uh, joriy yil avvalda bu markaz qurilayotgani va u shu uh, yilda ishga tushgan tushishi haqida bayonot berilgan edi lekin hali bu bo'yicha jimjitlik uh, mana uh, tojikiston hamda uh, turkmaniston bilan chegara uh, oldi savdo zonalari bu nima uchun kerak bizga masalan bu shunday mexanizmki shunday uh, konsepsiyaki Aa, bir vaqtni o'zida ham o'sha yerda ishlab chiqarishni yo'lga qo'yish ham savdoni yo'lga qo'yish ham transport logistika masalasini yechish imkoniyatini beradi ya'ni o'sha kompaniya ishlab chiqarayotgan mahsulotini qanday qilib o'sha ikkinchi davlatga yetkazib bersam degan narsalar haqida o'ylamaydi o'sha yerni o'zida logistika masalasi hal bo'ladi va eng asosiysi arzonlashadi bu narsa Uh, mana shu uchun ham aslida bu mexanizm yangi emas ikki ming to'rtinchi yilda ham uh, bu tashabbus ko'rsatilgan edi hatto markaziy osiyo mintaqasida erkin savdo zonasini tashkil etish tashabbuslariga ham bor edi iqtisodiy jihatdan aslida birinchi to'lqinda juda judayam katta yaxshigina tashabbuslar bor edi xavfsizlik masalasida tashabbuslar bor edi damasaan kooperatsiya yaxshi ketayotdi afsuski bu o'sha uh, oxirigacha yetmay qoldi mana hozir yana o'sha yo'ldan uh, yo'l yana o'sha izlarni bosib o'tyapmiz va o'sha erkin savdo zonalarini manimcha ajab emas yaqin yillarda biz mintaqaviy erkin savdo zonasini ham yo'lga qo'ysak bundan tashqari o'sha chegara oldi savdosidan tashqari anchagina murakkabroq bundan murakkabroq va tashkiliy jihatdan ko'p vaqtni mehnatni talab qiladigan yana bitta mexanizm bor bu sanoat kooperatsiyasi mana pandemiya bo'ldi pandemiya bitta katta muammoni ko'rsatib berdi mintaqada birinchidan biz eksportga o'ta darajada bog'lanib qolganmiz uchinchi davlatlarni eksportiga aniqrog'i biz importga bog'lanib qolganmiz va demak ko'p masalada ko'p sohalarda biz o'zaro kooperatsiyani yo'lga qo'ygan holda sanoat kooperatsiyasini o'zimiz ishlab chiqarishimiz kerak lekin nima uchun sanoat kooperatsiyasi murakkabroq narsa birinchidan deyarli barcha markaziy osiyo respublikalarini iqtisodiyoti uh, xomashyoga asoslangan a kooperatsiya esa bu bog'liqlikni masalan kimdir xomashyoni beradi kimdir uni qayta ishlaydi kimdir uni tayyor mahsulot qilib chiqaradi kimdir uni eksport qiladi mana mana shunaqa zanjir lekin bu zanjirga ixtisoslashgan birorta korxona yo'q Masalan, uchun o'zbekistonda deylik o'sha metal xomashyosini ishlab chiqaradigan kompaniya jahon bozoriga o'zini xomashyosini olib chiqadi qozog'istonda misol uchun xuddi shunaqa kompaniya bo'lsa o'zi ya'ni bir biridan bexabar holda vaholanki bu metalni misol uchun xomashyo emas balki tayyor mahsulot sifatida kooperatsiyalashgan holda albatta mintaqani o'zida birinchidan o'zini ehtiyojini qondirish ikkinchidan ortgan holatda eksportga yo'naltirish mana mana shu iqtisodiyotni yuksaltiradi hatto hisob kitoblarga ko'ra agar sanoat kooperatsiyasi yaxshi yo'lga qo'yiladigan bo'lsa keyingi o'n yillikda markaziy osiyoda ichki o'sha savdo aylanmasi ikki barovarga oshishi mumkin mana shunday hisob kitoblar ham bor man boyagi qo'shimcha qilmoqchi edim kamolidien xavfsizlik masalasi birinchi o'rinda turishi kerak bular xitoyga masalasida xatarlar borasida boyagi man bekor yevropa ittifoqini keltirganim yo'q hamma o'sha xavfsizlik masalasi asosida atı iqtisodiyot yotibdida iqtisodiy kuchli bo'lsa qudratli bo'lsa o'sha xavfsizlik masalasi ham boshqasi ham hammasi yechiladi man yaqinda bir ekspertlar o'qidim ukrainada ekspertlar beryaptiki nima uchun rossiya bostirib kirdi deyapti chunki o'sha tarixga murojaat qiladigan bo'lsak ukrainani salohiyati sanoat salohiyati germaniya fransiyadan ham ancha yuqori bo'lgan ssr tarqaganda yaderniy mashinasozlik harbiy metallurgiya o'zini g'alla bilan ta'minlash shakar hamma narsa juda qudratli davlat bo'lgan lekin o'ttiz yil davomida oligarxat boshqa korrupsiya natijasida yetmish sakson foizi yo'qotdi va mana bu qaysidir uh, ma'noda asos bo'ldi rossiyani bosqiniga ham tshunyapsizmi agar ukraina o'zi aytyapti agar o'shani saqlab qolganimizda kuchaytirganimizda deyapti uh, rossiya o'ylanib ko'rardida chunki xuddi shu yo'lni yigirma o'ttiz yilda turkiya kuchaydi iqtisodiy jihatdan ham sanoat jihatdan ham texnologik jihatdan ham harbiy jihatdan ham polsha ham qilgan o'shaning uchun men aytmoqchi bo'lgan masala o'sha uh, rossiyani tajovuzi bo'ladimi rossiyani ukraina xitoyniki nimasi bo'ladimi asosiy masala iqtisodiyotga bog'liq iqtisodiyot sanoat kooperatsiyasini kuchaytirsak bir biriga bog'lansa ular daromad olsa biz daromad olsak katta katta hajmda qudrati uh, oshib borsa texn texnologik jihatdan murakkablashib borsa xohlaysizmi yo'qmi qudrat har xil mamlakat eng qudratli bo'lsin hisoblashga majbur bo'ladi bu endi bu boya man bekor aytmadim boshida o'sha mamlakatlar birlashadigan bo'lsa biz yuz dollar o'rniga yuz ikki yuz dollar topamiz mana bular ham nargiza ham aytdiku bu markaziy osiyoni mustaqilligi iqtisodiy jihatdan har qanday mustaqillik siyosiy mustaqillik iqtisodiy mustaqillikka borib tayanadida iqtisodiy mustaqillik texnik texnologik mustaqillikka tayanadi texnologiyani o'zlashtirish darajasi qurollarni chiqara bilish darajasi agar biz kooperatsiyani kuchaytira olsak yana bir boyagi gapim o'zbekiston o'zini iqtisodiy jihatdan kuchaytira olsa xohlaysizmi yo'q mamlakat markaziy osiyo davlatlar birlashadi atrofimizda endi bu gapim misol uchun buni iqtisodiy sanoat kooperatsiya sanoat kuchaytirishda emas tezkorlik bilan qilishdada asosiy muammo ana shunda endi bu, bu bunga biz erisha olsak sanoat kooperatsiyani har bir bosqichlari kuchaytirsak murakkablashtirsak xohlaysizmi yo'qmi rossiyaga ham xitoyga ham qaramligimiz kamayadida mana shu nima uchun boyagi mana bular aytyapti javob berilmadi chunki zaifmiz ham iqtisodiy juda ko'p savdo aloqalar ular bilanda agar tasavvur qilingmiz yaymimiz bir hech bo'lmasa besh yuz milliard bo'lsa boshqa gap ediki bemalol bir o'zimizni so'zimizni chunkih har qanday mustaqillik siyosiy mustaqillik boyagi bayonot berishi şey, boshqasi iqtisodga olib borib taqaladi iqtisodiy mustaqillik texnik texnologiya bizda deyarli hali yo'q bu narsa endi endi shakllanyaptida o'shaning uchun boyagi endi boyagi sanoat kooperatsiyasida uh, boyagi mashinasozlik eng katta rol o'ynaydi doim buni uh, aytganman o'sha qozog'istondaz zavodlar qurilyapti o'sha artel ham quryapti ham quryapti boyagini misol uchun nima ham quryapti qirg'izistonda bular sanoat kooperatsiyasini boshlanish darajasida lekin bu yetarli emas biza salohiyatimizdan kelib chiqadigan bo'lsak hali juda yam juda yam yutuqlarni biz xursand bo'ladigan darajadamiz kamoldin aka mana yuqorida nargiza opa aytib o'tdi birinchi xitoyni o'sha bergan bir emas ikki marta bayonotida markaziy osiyo davlatlari o'zini qanday tutish kerak edi yoki bir kafilligini olganmi barchasi mustaqil davlatlar bo'lgan yo'q mana bu yerda hozir zokir aka fikr aytdiki u fikrga qo'shila olmayman ya'ni avvalambor iqtisodiy qudratni parvarishlash kerak ana undan keyingina siyosiy va geosiyosiy mustaqillikka erishamiz degan agar bunaqangi tizim bo'lganida edi mana juda yam ko'plab dunyoda davlatlar bor ular o'sha ichki siyosatda o'ta huquqiy demokratik va tashqi siyosatda milliy qadr qimmatdan kelib chiqib o'zini munosabatlarini shakllantiradi endi qarang xitoyning mana shu bayonotiga agarki beshta respublikasdan respublikadan bittasi o'zicha bayonot berishdan qo'rqqanida edi boshqacha yo'l qilish mumkin edi masalan bir qancha formatlar bor o'sha jumladan maslahat kengashi e, kengashi yoki o'sha sianda ham prezidentlar alohida uchrashib ular e, ohista bir shaklda diplomatik bir shaklda xitoyga signal berish mumkin ediki ma'lum bar, çiziktan, yani milli milli e, ge, yoki, mümkün, bir qizil chiziq bor o'sha qizil chiziqdan ya'ni bizning milliy mustaqilligimiz milliy qadr qimmatimizga yaqinlashish yoki mana shu qizil chiziqni bosish mumkin emas degan bir bayonotni signalni diplomatik bir ohangda bildirish mumkin edi lekin bu ish qilinmadi ya'ni ıı, diplomatiya nima uchun kerak diplomatiya bu bir tomondan mojaroga janjalga sabab bo'lmasdan davlatning millatning demakki manfaatlarini qadr qimmati va pozitsiyasini bildirish imkoniyati va san'ati deyiladi diplomatiyada o'sha jamoatchilik tushunmaydigan ehtirosga berilmaydigan bir shaklda signal berish doim mumkin buni diplomatlar juda yam yaxshi bilishadi lekin shu ish qilinmayapti ya'ni ıı, bizni mintaqamizda markaziy osiyoda qandaydir bir farhod aka tolipov doim aytadi o'sha kichik davlatlar sindromi deydi o'sha narsa rostdan ham bor va bu narsadan voz kechish kerak bu narsadan chekinish kerak chunki globallashgan dunyoda davlatlarning mustaqilligi yoki geosiyosiy va siyosiy mustaqillik bu statik ya'ni kafolatlangan narsa emas bu juda yam plastik narsa odatda davlatlar o'zlarining milliy manfaatlari mustaqilligini mana shunday kichkina kichkina bayonotlar bilan yo'qotib boshlaydi va xitoyni fransiyadagi elchisi ham bu haqida yil boshida yana xuddi shunday masalan o'sha <laughs> ukraina urushi masalasida sovet ittifoqi parchalanganligi huquqiy bir qonunchilik e, darajasida hali hali rasmiylashtirilgani yo'q dedi ya'ni u aytdiki hali sovet ittifoqi parchalangani yo'q dedi ya'ni bu narsaga ham bizni e, mintaqa qarang boltiq bo'yi respublikalari shu paytni o'zida bayonot berdi ukraina bayonot berdi kavkazdagi bilmadim kimdir birov bayonot berdimi lekin markaziy osiyo e, sovet ittifoqidan qolgan uchta hududni belgilash mumkinda demak yevropa qismidagi uchta boltiq bo'yi respublikasi endi ukraina alohida bir holat keyin kavkaz va markaziy osiyo markaziy osiyo sovet ittifoqidagi eng katta hudud lekin mana shu hududda e, doim qandaydir bir o'ta judayam bir bir tushkunlik deymizmi yoki juda judayam bir haddan tashqari ehtiyotkorlikmi bu yaxshi ijobiy natija bermaydi har doim ham ya'ni davlatlar bilasizmi demokratiya nima uchun kerak bu faqatgina ichki o'sish uchun emas balki tashqi dunyoda ham bu davlatlar va u yerdagi aholini manipulyatsiya qilish osonlikcha boshqarish mumkin emas degan tasavvur uchun ham kerak demokratiya davlatlarning xalqlarning bir qudratini belgilab beradi ya'ni o'ta markazlashgan va bitta shaxs orqali yoki bitta hokimiyat hukumat orqali manipulyatsiya qilish boshqarish bostirish mumkin bo'lgan jamiyatlar borgan sari salohiyati murtlashib boraveradi va globallashgan dunyoda demokratiya nafaqat ichki rivojlanish uchun balkim tashqi dunyoga ham signal ya'ni bu davlatni osonlikcha bu xalqni osonlikcha yutib yubora olmaysan boshqara olmaysan degan signal uchun ham kerak va shuning uchun hamki bizga demokratik institutlar demokratik jarayonlar va siyosiy pluralizmga asoslangan juda yam katta siyosiy elita kerak va tashqi dunyo buni ko'rishi kerak albatta va yuqoridagi savolingizga javobki mana shunday holatlarda markaziy osiyo agar birorta da bir davlat yoki biror bir siyosiy lider istiqhola qilayotgan bo'lsa ehtiyotkorlik qilayotgan bo'lsa birlashgan holda koordinatsiya qilish kerak va albatta signal berilishi kerak tashqi dunyoga fikringizga qo'shimcha qilmoqchi edim bu borada nima uchun boya fikrlar bildirilmagan yana bitta asosiy eng katta muammo bor markaziy osiyo davlatlarida milliy o'zlik hali yo'q shakllangani yo'q elita shakllangani yo'q hali milliy bir nimani aks ettiradigan milliy hukumatlar milliy manfaatlarni milli himoya qilish kerak emasmi qilish kerak lekin hali shakllanmadi asosiy oladigan bo'lsangiz kомпрadorский elita degan narsa borda bilasizmi kompradork elita degani mamlakatni boyish manbai sifatida ko'radi <malli> ima, bu yerda hatto milliy manfaat emas bu yerda mintaqaviy manfaat haqida gap ketyapti chunki xitoyni bayonoti butun mintaqani himoyaga olamiz degan narsani aytyapti bitta o'zbekistonni bitta qirg'izistoni bitta qozog'istonni emas butun mintaqa, e, butu mintaqa uchun biz endi javobgar bo'lishga tayyormiz degan narsani xuddi bu oldindan kelishilganu shunday bayonot qilish kerak bo'lgan va hamma bunga juda sokinlik bilan munosabat bildiryapti yana bitta narsa qo'shimcha qilmoqchi edim markaziy osiyo uh, davlatlarini pozitsiyasi yana ikkilamchi holat man masalan buni oxirigacha yetaolmayapman haligacha baus sammit haqida gapirib o'tib baus sammiti bir yil oldin bo'lgan ikki ming yigirma birinchi yilda va o'sha yerda xitoy um, global xavfsizlik e, tashabbusi инициатива globльног global, e, global xavfsizlik tashabbusini bildirganda bu tashabbusni qo'llab quvvatlagan ikkita davlat bo'ldi markaziy osiyoda bu o'zbekiston va qozog'iston rasmiy ravishda biz mana shu tashabbusni qo'llab quvvatlaymiz degan uh, fikrni bildirdi ya'ni bu yerda xayrixohlik bildirildi mana munosabat bildirldi garchi bizaga nisbatan ochiqdan ochiq açıq bayonot bo'lmasa lekin o'zimizga nisbatan bayonot qilingani nimagadir jimlik sukut saqlanyapti bu, bu juda yam shubhali holat aslida uh, xitoydan uh, foydalanish kerak mani nazarimda masalan mintaqani bugungi kundagi manfaatiga javob beradi xitoyni xatti harakatlari lekin xitoy tomonidan yutilishga qo'l'y yo'l qo'yimasligi kerakdi mana shu yerda judayam nozik chegara bor uh, agar biz xitoyni barcha ne'matlarini barcha imkoniyatlar berayotgan imkoniyatlarni xususan osha investitsiyaviy imkoniyatlarni juda yam katta qarzlar beryapti дa o'zini saxiy mamlakat sifatida ko'rsatyapti va xitoy o'zini imijini mustahkamlayapti undaq olib qaraganda oxirgi yillarda jamiyatlarni o'zida ham to'g'ri sinofobiya mavjud jamiyatlar bor qozog'iston o'sha uh, qirg'iziston jamiyatlari o'zbekistonda bu narsa anchagina me'yorda ha pastroq deyarli de, de, de ko'rinmaydi lekin de, de baribir hadik bor edi va uh, oxirgi yillarda xitoy shunday xatti harakatlar qilyaptiki jamiyatlar darajasida ham xitoyga xayrixohlik paydo bo'lyapti bo'lyaptida mana xitoy yordam beryapti lekin aslida bu yordamni orqasida nima turibdi qanday manfaat turibdi ertaga biz suverenitetimizni yoki qandaydir yana milliy manfaatlarimizdan chekinishga majbur bo'lmaymizmi bunday uh, nima deydi ha bunday uh, yaxshi munosabatlar evazigada mana shu narsa xavfsizlik haqida gap borar ekan manimcha na xitoy na boshqa davlat bu qaysi qudratli davlat bo'lmasin unga nima deydi shundaygina qo'sh qo'llab berorish tarafdori emasman bu juda judayam xavfli narsa chunki ertaga misol uchun xitoy buni bu narsani anchagina jiddiy darajaga ko'tarishi mumkin bugun bayonot bo'lsa ertaga qanaqadir real xatti harakatlar bo'lishi mumkin va eng qizig'i bilasizmi ham moskva ham pekin ko'tarayotgan o'sha rangli inqiloblardan himoya degan narsa aslida mana o'zbekistonni ichida yashab turib masalan man rangli inqiloblarni tashkil qilish kim qaysidir kuchlar tomonidan tushunib turibmiz qaysi kuchlar tomonidan tashkil etishni bir nishonasini hatto ko'rayotganim ham yo'qda qayerdan olindi bu narsada qandaydir bir bilasizmi мнiмый xavfga o'xshayaptida bir o'ylab topilgan xavfga ha bu narsa endi hozir bizni ongimizga xuddi singdirilayotgandek mana rangli inqiloblar go'yoki bizni kutib turibdiyu mana endi qudratli davlatlar bizani himoya qiladi xoloskor sifatida bu texnologiya aslida ko'p yildan, yildan buyon nima deydi tashqi xavf bilan qo'rqitish <laughs> anaqasi bu propagandani eng eng keng tarqalgan usuli va buni rossiya ko'p yillardan buyon qo'llab keladi masalan rossiyani oladigan bo'lsak bu ham bitta katta o'yinchi hali o'zini ambitsiyalaridan voz kechmagan masalan rossiyani ekspert doiralarini ichida nuqul markaziy osiyo integratsiyasi amalga oshirila olmaydi chunki ichki muammolar ko'p chunki chegara oldi nimalari yechilmagan muammolar bor mana tojikiston bilan qirg'iziston qirpichoq bir biri bilan va hokazo va hokazo bu doimiy ravishda ha doimiy ravishda takrorlanyapti va bu narsa qaysidir jamiyatni qaysidir qismiga ta'sir ko'rsatayotgan narsa to'ppa to'g'ri aytildi yagona informatsion makonni shakllantirish vaqti keldi o'tgan yilgi cho'lpon ota maslahatlashuv uchrashuvida cho'lpon otada yagona o'sha televideniya tashkil qilamiz degan bayonotlar berildi haligacha buni xatti harakatlari ko'ringani yo'q bilmayman buni tashkiliy jihatdan murakkabmi lekin televideniya ochilgani bilan bu birdaniga biza o'sha rossiyani propagandasidan qutulamiz o'zimizni ichki makon iqtisodiy informatsion makonimizga kiramiz degan narsa emas bu ko'p yillar talab qilinadi odamlarni ongini o'zgartirish tozalash kerak bo'lsa ongini filtrlashga anchagina ko'p vaqt ketadi man bo'lgan o'sha xitoyni boyagi bayonotlari xitoynig tabiatidan kelib chiqyapti totalitar davlatlarni tabiatidan kelib chiqadi rossiya ham shu atrofda faqat dushman biz yaxshimiz nimamizda o'sha xitoyda ham shu ichki muammoni hal qilish o'rniga emas tashqi bir qandaydir bosim qilish bu xitoyni totalitar uh, tizimligidan uh, kelib chiqadigan bayonotlar bu narsalar o'sha lekin boyagi aytgan narsam shu faqat kuchayish orqali iqtisodiyotni rivojlantirish orqali erishish uh, mumkin ularga uh, qarshilig yana bitta taxmin bor xitoy masalasida xitoy bugungi kunda ambitsiyasi juda yam kuchli va u chaqiriq beryapti g'arb dunyosiga endi uh, bir qutbli emas ko'p qutbli dunyo bo'lsin deyapti buni faqat xitoy xohlayotgani yo'q buni masalan hindiston ham xohlaydi lekin xitoyda xitoy anchagina agressivroq bugungi kunda qanchalik bu paradoksal bo'lmasin xitoyni yumshoq bu og'ir vazmin diplomatiyasiga paradoksal bo'lmasin lekin oxirgi yillardagi hatti harakat va bayonotlari anchagina agressivlashib boryapti va u ochiqchasiga aytyapti endi ko'p qutbli dunyo bo'ladi va ajab emaski xitoy bugungi kunda nima deydi xitoy markazida turgan kitaylager deydiku xitoy o'zini atrofiga xayrixohlarni yig'ayotgan bo'lishi ham ehtimoldan xoli emas masalan rossiyani o'zi hozir xitoyga xayrixoh agar ertaga qutub xitoy yetakchilik qilayotgan qutub shakllanadigan bo'lsa balki xitoy markaziy osiyo respublikalarini ham shu qutbni ichida ko'rishni xohlayotgandir ehtimol mana shu narsaga ham tayyorgarlik ko'rib borayotgandir va bu yerda bizni xayrixohligimiz juda ham muhim biz agar hozir to'ppa to'g'ri komildin akaytdilar agar hozir jim o'tirsak ertangi yana qanaqadir qan bayonotga jim o'tirsak investitsiya kirityapti biz yaqin iqtisodiy hamkorimiz va hokazo deb siyosiy mana shunday ambitsiyalarga yo'l ochib beraversak manimcha bu yaxshilikka olib kelmasa kerak keyingi harakatlar og'riqli bo'lishi ham mumkin albatta ya'ni biz xitoyning dunyoga taklif qilayotgan modelini tushunish uchun uyg'urlarni taqdiriga qarashimiz kerak masalan ikki ming yetmishinchi yilga borib yoki ikki ming bir yuz o'ninchi yilga borib millatning markaziy osiyoning taqdiri qanday bo'ladi har xil bo'lishi mumkin ya'ni bugun xitoy ichkarida shu qadar agressiv assimilyatsiyani amalga oshiryaptiki hattoki mana uyg'urlarni qabrlarini buzish masjidlarni to'liq yopib tashlash u yerda ya'ni bu biz uchun juda yam katta saboq bo'lishi kerak va xitoyning dunyoga taklif qilayotgan siyosiy modeli bu aslida qo'rqinchli model mana hozir zokir aka totalitar dedi raqamli totalitarizm ya'ni xitoy bu juda judayam murakkab bir siyosiy tizim u yerda iqtisodiy erkinliklar bormi bor xususiy mulkchilik bormi bor rasman kompartiya boshqaradi lekin nomiga bo'lsada sakkizta partiya mavjud lekin xitoyning insonni nazorat qilish texnologiyasi bu dunyo tarixida bo'lmagan davlatlardan ya'ni shunaqanki yani insonlarga ijtimoiy bal qo'yadi ya'ni insonning davlatga bo'ysunishi nihoyatda kuchli bir texnologik nazorat qilinadigan bir davlat yannimas o'n to'qqiz sakson to'rt xuddi shu qo'rqinchli bu, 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 bu aslida ya'ni insonlarni ko'chalarda kamera hattoki xitoyning biror bir ko'chasida inson o'zini qiyofasini va o'zligini yashirib yura olmaydi davlatda mana shunday potensial mavjud ya'ni xitoy shunday yuqori bir e, texnologik o'sishga erishdi iqtisodiy o'sishga erishdi va biz oldimizga bitta savol qo'yishimiz kerak biz erkin yashashni istaymizmi yo'qmi huquqiy demokratik bir davlatlarda emin erkin yashashni istaymizmi yo'qmi biz asrdan bir asr ikki asrdan keyin ham o'zbek musulmon turkistonlik markaziy osiyolik bo'lishni xohlaymizmi yoki bir boshqa o'zbekilda bo'lamizmi ya'ni o'zbek tilida gaplashamizmi yoki xitoy tilida gaplashamizmi degan savolni qo'yishimiz <laskommen> kerak hozirdan <evaluation> hal <c> qilib olishimiz kerak chunki xitoy o'zi uchun hal qilib olgan xitoyni yaxshigina strategiyasi bor u nima qilayotganini yaxshi biladi lekin bizni reaksiyamiz hozircha yo'q demak pozitsiya majud emas ha pozitsiya yo'q misol uchun xitoyga nisbatan qanday biz pozitsiyada bo'lamiz u yoki bu ssenariylar amalga oshsa ertaga xitoy yana nimadir qandaydir ambitsiya bilan chiqsa rossiya qandaydir ambitsiya bilan chiqsa g'arb qandaydir ambitsiya bilan chiqsa turkiya yoki yana qaysidir mamlakatlar eron misol uchun ehtimoldan xoli emas hamma narsaga ssenariylar tayyor bo'lishi kerak hozir bu ssenariyalar borligi u yoqda tursin tayyorlanyaptimi yo'qmi o'zi bu haqida bosh qotirlyaptimi qotiryaptimi elitalar tomondan chunki masalan siyanga hamma o'zini masalasi o'zini kun tartibi bilan ketdi aslida bir davlat investitsiya olib kelaman dedi ikkinchi davlat xitoy bilan muayyan sohada hamkorlik qilaman dedi va hamma xursand bo'lib keldi bir qarashda endi har qalay shunday ko'rsatildi dunyoga hamma xursand barchamiz do'stmiz xitoy nimaiki bayonot bermasin hammasiga biz nimagadir judayam ko'ngili xotirjamlik bilan yondashyapmiz o'sha asosiy muammo har bir o'sha markaziy osiyo davlatida milliy manfaatlarni aks ettiradigan elitani shakllanmaganligidanda manfaatni birlashtiradigan millatni muayyan bir muammoni vazifani muammo yechadigan elita milliy manfaatlarni aks ettiradigan elita shakllanmaganligi asosiy o'sha bu faqat bizda emas o'shaning uchun haligacha millat to'g'risida millat manfaati to'g'risida millatni birlashtiradigan haligacha deyarli shakllanmadi pribaltikadan tashqari endi yani, milliy manfaat bor lekin u nimadan iborat bir ikki uch to'rt besh biz bilmaymiz milliy manfaatimiz doirasida bu qarorga keldi deyiladiyu lekin milliy manfaatimiz nimadan iborat ani qaysilar yo'q oh. hech qayerda ko'rsatilmagan yozilmagan ochilmagan amorf tushunchaga o'xshaydida milliy manfaat istagan hozir qarorni milliy manfaat vaiyatga o'zgaradi albatta vaziyatga qarab bizning milliy manfaatimizga javob beradi hurmatli xalq demak olqishlaymiz va qabul qilamiz degan pozitsiya bu ham noto'g'ri deb o'ylayman manimcha xalq bilishi kerak milliy manfaat nima xuddi bizani tashqi siyosatimizda biz qanday prinsiplardan kelib chiqamiz misol uchun boshqalarni ichki ishlariga aralashmaslik harbiy bloklarga qo'shilmaslik va hokazo va hokazo bir ikki uch deb yod olganmizku hatto mana shunday milliy manfaat ham nimadan iborat <imitation> <imitation> u qanday konkret tushunchalarni o'z ichiga oladi mana yani, shuni oydinlashtirish vaqti allaqachon kelgan nazarimda va endilikda hatto integratsiya doirasida mintaqaviy manfaatlarni ham endi oydinlashtirish vaqti keldi nazarimda bungacha biz mintaqaga u yoki bu o'yinchi qanday ambitsiya ko'rsatmasin javob bera olmaymiz yagona pozitsiyamiz bo'lmasa man masalan bu haqida bir maqola ham yozganimda misol uchun shu masalani ko'targan edim pozitsiyamiz shakllanadimi yo'qmi ma, nimani kutish kerak maslahatlashuv uchrashuvini kutish kerakmi yoki qaysidir qulay vaziyatni kutishimiz kerak manimcha biz vaziyatni qo'ldan boy berib bo'ldik ancha vaqt o'tdi shu sian sammitidan ham moskvadagi tashrifdan ham mana necha oy o'tib ketdi haligacha bu narsa xuddi shunday bo'lishi kerakdek mana biz guvoh e, bo'lyapmiz o'sha maslahatlashuv uchrashuvlari va undan tashqari e, c 5 plyus qaysidir mintaqalar ya'ni markaziy osiyo bilan ko'p formatdagi mana siyan uchrashuvlari haqida aytildi lekin mana shunday uchrashuvlar qandaydir tezda tashkil etilyapti va o'sha faoliyati yo'lga qo'yilib maslahatlashilyapti lekin markaziy osiyo davlatlarining o'zlarida bu bo'lgani yo'q mana xitoy ham birdaniga o'sha uchrashuvni o'tkazdi endi bu savol umumiyroq bo'lishi mumkin bu yerda rossiya qolib ketdi shuning uchun rossiya va xitoyning bundan keyingi bizni integratsiyalashuvga bo'lgan harakatimizga munosabati qanday bo'ladi endi o'zi azaldan rossiya hech qachon integratsiyani markaziy osiyo birlashishini va yagona subyekt bo'lishini xohlagan davlat emas bundan keyin ham xohlamaydi chunki rossiyada hali o'sha imperiya kasalidan qutulgan emas bu davlat baribir markaziy osiyoni o'zini qanaqadir nima deydi orqa tomorqasi sifatida ko'rish yoki o'sha o'zini sobiq koloniya ham koloniyasi sifatida ko'rish doimo o'sha markaziy osiyo davlatlariniga yordam ko'rsatish man aytyapmanku masalan ekspertlarni o'qisangiz ham aksariyati markaziy osiyoga yordam kerak u qudratli davlatlarni yordamisiz demak shu masalalarni yecha olmaydi hatto ichki masalalarni mana masalan suv muammosini doimo ular to'siq sifatida ko'rsatishadi suv muammosi yechilmagan taranglashib boryapti bu integratsiyaga xalaqit beryapti mana davlatlar endi bundan buyon suv suvni ustida urushni boshlaydi va hokazo yoki chegara oldi masala chegara hali bo'lgandan keyin suv masal chegarani o'zbekiston juda ham yaxshi misol berdi qisqa vaqt mobaynida 1-2 yil ichida yillar davomida yechilmayotgan qirg'iziston bilan chegarasini hal qildi misol uchun tojikiston bilan ko'plab bahsli narsalarni hal qildi nuqta qo'ydida shu masalaga bu yaxshi keys yaxshi keys nimaga qo'shnilarimiz bu narsaga kelishi mumkin emas doimo urush uh, janjal bo'lmaydi vaholanki bu konfliktlar hatto juda judayam yuqori intensivlikdagi konfliktlar ham emas o'shaning uchun rossiya masalasida uh, manimcha rossiya o'zini pozitsiyasini uh, hali beri o'zgartirmasa kerak xitoy uh, bu yerda uh, integratsiyaga xalaqit bermoqchimi yoki yo'qmi tushunish qiyinroq lekin mani nazarimda xitoy uh, markaziy osiyo respublikalarini baribir yagona uh, kuchli ham iqtisodiy jihatdan ham siyosiy jihatidan o'zini so'ziga uh, ega bo'lgan mintaqa sifatida ko'rishni xohlamasa kerak deb o'ylayman uh, s si besh uh, formatiga qo'shilgani xitoy shunchaki xitoyga osonroqda hozir ko'p barcha mamlakatlarni birgalikda yig'ib kun tartibini ilgari surish oson endi xitoy masalan media sohasida ham juda yam yaxshi harakatlar olib boryapti ayniqsa qirg'iziston mediasida mana tadqiqotlar ham bor bu bo'yicha ijobiy imijini shakllantirish xayrixohlik uyg'otish hamjamiyat ham elitalarni elitalarda anchagina xayrixohlik bor biz buni ko'rib turibmiz lekin o'sha jamiyatlardagi xayrixohlikni ham uyg'otish masalasi turibdi xitoyda o'shaning uchun bu narsalarga ham bular bu bu ham chaqiriq bularga ham javob berish vaqti keldi bu narsalarga ko'z yuma olmaymiz chunki sekin astalik bilan harixohlik uyg'otilsa jamiyatlarni o'zi ertaga elitasiga qarshi chiqib yo'q xitoy bizga kerak misol uchun xitoy bilan hamkorlikni chuqurlashtirish tarafdori bo'lishi ham mumkin mana shu masalalar ham bor man bitta narsa aytmoqchiman rossiya ham xitoy ham resurs markaz sifatida ko'rardida bizni resurs o'sha hmm. rossiyani agar nima qilsangiz tarixidan kelib chiqib o'sha paxta boshqa uchun bostib kelgan bir uh, rivojlantirish uh, uh, bu haligacha shu ular totalitar tizim bo'lgani uchun bizni bir boylik turli xil moddiy boylik manbai sifatida ko'radi buni obyektiv jarayon bu narsa endi bundan nima qilish kerak degan boy yana bir aytaman o'sha bor uh, integratsiyaga taqaladi o'sha muammo chegara muammosini yechish suv muammosi katta bir keskin -ki muammo turibdi bu ham agar shu transport logistika makon yaratish shu markaziy osiyo integratsiyasidagi to'siqlarni olib bir qanday albatta ancha muncha yutuqlar bor lekin lekinbir imkoniyatimiz darajasida emas biz bitta narsani tushunishimiz <coughs> kerak boy kamolidin aytgandaki bu bizni nima deydi yashab qolishimiz imkoniyati integratsiya hammas shuni tushunishi kerak to'g'ri <coughs> manimcha tushunib turibdi hayot ha hayot mamot masalasida integratsiya hayot mamot masalasi alohida hech qaysi biri yashab ketolmaydi globalizatsiya jarayoni bu juda kuchli jarayon bu u bizga moslashmaydi biz moslashishimiz mumkin lekin yana bir aytaman bir hisobdan ularni bunday yondashuv bizga bir imkoniyat ham berish nimasi bor chunki markaziy osiyo davlatlar birlashsa uni asosia iqtisod yotishi kerak iqtisod bo'lsa ertaga ular boshqa bir yondashuv nima qilishi mumkinda boshqacha o'zgarishi mumkin keyin biz yana bitta narsa bor boshqa qudratlardan ham foydalanib o'sha agar tarixga nazar tashlaydigan bo'lsak o'n to'qqizinchi asrda nima uchun e markaziy osiyoni bosib oldi rossiya oson chunki bor yo'g'i ikkita kuch bor edi bitta britaniya bilan rossiya endi hozir xitoy bilan rossiya turibdi imkon ka qadar shu yevropa ittifoqi imkon ka qadar amerikani yani ham biz ıı, bu manfaatlaridan kelib chiqib bu yerda nima qiladigan bo'lsak nima deydi to'qnashtirib ularni bir ıı, o'shanda biz shu orqali biz chiqib ketishimiz mumkin degan bir fikrni bildirmoqchiman qarang keyingi paytda keyingi yillarda rossiya bilan xitoy o'rtasida global hamkorlik va ittifoqchilik shakllanyapti ularni birlashtiradigan narsa nafaqat kollektiv g'arb ya'ni amerika qo'shma shtatlarini dunyo toji taxtidan yiqitish balkim mintaqa masalasida keyingi bir yarim asrda bu ikki davlatni hurkitadigan qo'rqitadigan omillar ham mavjud bu tarixiy shakllangan xitoy nimadan qo'rqadi xitoy o'zining ichkarisida separatizm bo'lishidan qo'rqadi chunki sovet ittifoqi qulaganda xitoy qo'rquvga tushgan edi va xitoyning beshdan bir hududini egallagan uyg'ur shinjon ya'ni sharqiy turkiston bu aslida judayam katta hudud agar mobodo misol uchun qachondir u mustaqil bo'ladigan bo'lsa turkiy dunyodagi ikkinchi yirik davlat bo'ladi qozog'istondan keyingi hududiy nuqtai nazardan aholisi nuqtai nazardan balkim uchinchi davlat bo'lishi mumkin birinchisi turkiya ikkinchisi o'zbekiston uchinchisi uyg'ur ya'ni uyg'uriston ya'ni xitoyning asosiy nigohi markaziy osiyo ustidan mana shunday bir ohista lekin judayam mustahkam bo'lgan nazoratni ushlab turish xitoy bekorga markaziy osiyoda rangli inqilob bo'ladigan bo'lsa deb xavotirga tushmayapti chunki xitoyning qo'rquvi agar markaziy osiyoda haqiqatda kuchli huquqiy demokratik e, davlatlar shakllanadigan bo'lsa bu masalalar hokimiyatga keladi ya'ni xalq istagancha siyosiy partiya tuzib olib o'zining e, siyosiy va geosiyosiy buyurtmasini hokimiyatga bera oladigan bo'lsa e, xitoyning markaziy osiyodagi siyosati ancha ziddiyatli qabul qilib boshlanadi e, rossiya uchun rossiya haliga qadar juda judayam katta turkiy hududlarni ushlab turgan davlat ya'ni u yerda boshqurlar bor u yerda tatarlar bor mana qrim qo'shildi mana sibirda juda yam katta ko'plab xalqlar mavjud ya'ni rossiya turkiylardan va demak islom omilidan qo'rqadigan davlat va globallashgan dunyoda mana shu o'zliklar borgan sari birlashishga moyil bo'ladi va bu ikkita katta imperiya imkon qadar markaziy osiyoni geosiyosiy bir tomondan ohista ikkinchi tomondan mustahkam nazorat qilish ularning strategik manfaatiga kiradi buni hamma tushunadi aslida va shuning uchun bir tomondan savdo iqtisodiy va boshqa omillar orqali mintaqani ushlab turish va o'rtada ikkalasi o'rtasi ya'ni xitoy va rossiya o'rtasida hamkorlik qilish ular juda yam yaxshi tushunadi aslida shuning uchun biz uchun e, bir tomondan u ikki davlat bilan iqtisodiy hamkorlik qilish bu bizning manfaatimizga kiradi biz iqtisodiy jihatdan mana zokir aka aytgandek kuchayishimiz kerak lekin ayni paytda o'zlik masalasida biz e, bir tomondan tashqi dunyodagi o'sha tahdidlarni yaxshi anglashimiz kerak mm -hmm. rahmat albatta rossiya ham xitoy ham o'zbekistonning siz yuqorida aytgandek asosiy iqtisodiy hamkorlari hisoblanadi lekin turli bayonotlar yoki mana shunday mintaqadagi e, integratsiyaga to'siq bo'ladigan harakatlari bu bo albatta milliy manfaatlarga zarar keltiradi bugungi tashriflaringiz uchun biz rahmat aytamiz kelasi suhbatlarda ko'rishguncha rahmat rah